Qolaman devokelar borib. Yili necha aka boshlaysiz? 2012. 12 zavod hozir ochyapmiz. Hech qachon подушка almashilmagan zavod aka va uzilyapti borib. Motor yechganimizni ko'ryapmiz. O'zi 125 1 lirada bitta подушка bo'ladi. Motorda mana shu narsa ketib qoladi mana. Uzilib ketgan. Hozir motor yechayotganimizni ko'ryapmiz-da. Endi o'zi bilintirmaydida, kamroq diriladi. Endi minimalda qaransa bilinadi o'zi bor-ku. Mana hozir ochyapmiz, uzilyapti. Bu endi сразу yangi qo'yib yuboramiz motor, birli motor qo'yib, чётко qilib, xudo xohlasa beramiz. 125 haydaydigan, birli motor haydaydigan akalarimiz Spark mashina mana shu tekshirtirib qo'yish. Tagidan поддон da, лонжерон dan motor ko'tarilsa, doqqa etib uradi o'zi bor. Qo'zg'alganingizda mana shunaqa uradi. Vibratsiya, lekin uncha bilintirmaydi. Uncha odam, shofyorlar sezmaydi bor. Mana hozir уже dabdalasi chiqyapti bor. Xuddi amortizator to'qillayapti, ходовой to'qillayapti, yuraverasizlar. Bu aslida o'zi подушка bo'lib chiqadi aka. Buni ham qo'yib yuboramiz, брат. Да, yangi. Давай, aka. Oba, oba, сразу qimmatga tushadigan bo'ldi sizga motor ham.